10 kunlik ingliz tilidagi so'zlarni challenge'ini boshlaymiz. Agar sahifamga obuna bo'lib qo'yadigan bo'lsanglar, keyingi 10 kunning ichida siz уже 50 ta eng ko'p ishlatiladigan so'zlarni yodlab olasiz. Keling boshladik. Birinchi 5 ta so'z. Birinchisi suggest. Suggest degani maslahat berish, taklif berish. Can you suggest some good place to have dinner? Maslahat bera olasizmi menga yaxshi joy ujin qilish uchun? Ikkinchi so'zimiz include so'zi bo'ladi. Include so'zi nima degani? Include o'z ichiga oladi. Your job includes working with clients. Sizni ishingiz o'z ichiga oladi klientlar bilan ishlashni. Uchinchi so'zimiz improve. Improve so'zi yaxshilash, rivojlanish, yaxshilanish degani. If you want to improve your English, you have to practice every day. Agar ingliz tilingizni yaxshilamoqchi bo'lsangiz, siz har kuni praktika qilishingiz kerak. To'rtinchi so'zimiz borrow so'zi. Borrow degani qarzga olib turish, vaqtinchalik u bu narsani olib turish. Can I borrow your pen for a sec? Ruchkangizni berib turing 1 sekundga degani. Va oxirgi 5-so'zimiz mistake so'zi bo'ladi. Mistake bu xato. Everybody makes mistakes in life. Hamma hayotda xato qiladi. Bu faqat boshlanishi oldinda yana ko'p shunaqa mavzular bo'ladi. Obuna bo'ling va 10 kunda 50 ta so'zni birgalikda yodlaymiz.